Yoshlik chog'imizdan Koreya olamiga qiziqishimizni orttirib borgan drama Saroy javohiri 2-fasl bilan qaytib kelmoqda. Fantanjo kompaniyasi tomonidan 2023-yil bosh rolga yana qaytadan Lee Sun-ae o'zi taklif qilindi. Ular o'zaro suratga tushish to'g'risidagi shartnomani tuzib bo'lganidan so'ng ssenariy yozish ishlari ham boshlandi. Ma'lumotlarga ko'ra, bu yil suratga olish ishlari boshlanadi va premyera 2025-yilda bo'lib o'tadi. Umid qilamizki, Lee Sun-ae Tangiem rolidagi yangi bilimlarini birga tomosha qilamiz va birinchi fasldan qolishmagan holatda sifatli dramani kutib qolamiz. Va albatta umid qilamizki, ushbu saundtreklar yana bizga qaytib keladi.